Mening hayot modelimda ayol hech qachon o'ziga эконом qilishi kerak emas degan model yotadi. Men shunaqa prinsip asosida yashayman. Ayolki o'ziga эконом qildi, uning hech qachon barakasi bo'lmaydi. Ayolki o'ziga tejadi, u hech qachon boy bo'lolmaydi. O'ziga tejagan ayolga boshqalar ham pul tejaydi. Chunki unga kerak emas bu deyishadi va bu to'g'ri. Bu tabiiy. Ya'ni o'zingizga nimanidir ruxsat bermayapsizmi, o'zingizga nimadir yaxshi ko'rgan narsangizni sotib olishga, yeb ko'rishga, borishga ruxsat bermayapsizmi? Nima uchun sizga kimdir qilishi kerak ekan? Nega sizga sizning orzularingiz uchun boshqa odam ishlashi kerak? Nega sizning katta o'sha umidlaringiz uchun, niyatingiz uchun eringiz, deylik, harakat qilishi kerak? Bu nohaqlik deb hisoblayman. Bu nohaqlik, u sizga majbur emas. Bizga umuman olganda hech kim должен emas. Umuman. Bu dunyoda kim bizga должен degan savolni qo'ysa, mana kim sizga должен? Bitta odam. Bu ham bo'lsa o'zingiz.